do'stlar, hozir ertalab zavtrikka yogurtli kasha deymizmi, shunaqani tayyorlab qo'yamiz. Xo'p, qaranglar, bunga eng pastiga Gerkulesdan solamiz ozroq. Eng pastiga Gerkulesdan, keyin gretskiy yogurt ustiga. Bundan keyin buni ustiga men protein qo'shganman, o'zim proteinimdan. Buni ustiga keyin yong'oq, mayiz, xurmadan bir 2 ta yoki 3 ta, ekema chia urug'idan hamda lyondan qo'shasizlar. Xo'p, bular ertalabdan ichganinglarda oshqozonni hazm qilish, nima deydi, moddalar almashinuvini yaxshilab beradi. Ozmoqchi bo'lganlarga ham, o'sha tetik kun davomida yurmoqchi bo'lgan odamlarga ham tavsiya qilaman. Endi hozir bunga hozir yana men ozroq yogurt qo'shib aralashtirib yuboraman. Hozir birga mana sizlar bilan aralashtirib ko'ramiz. Xullas, bu yog'i zo'r bo'ladi ertalabgacha. Hozir men yana yogurtimdan qo'shib yuboraman.